Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Azal-azaldan o'zining do'stlik, birodarlik va bag'rikenglik an'analari bilan shuhrat qozongan qadimiy va betakror O'zbekiston zaminida hozirgi vaqtda 130 dan ortiq millat va elat vakillari o'zaro tinch va ahli yashab, yurtimiz ravnaqiga munosib hissa qo'shmoqda. 16 ta konfessiyaga mansub diniy tashkilotlar, 38 ta do'stlik jamiyati va 153 ta milliy madaniy markaz erkin faoliyat ko'rsatmoqda. Mamlakatimizdagi davlat ta'lim muassasalarida o'quv tarbiya jarayonlari 7 tilda olib borilmoqda. Qardosh tilli maktablarda tahsil olayotgan farzandlarimiz davlat hisobidan darslik va badiiy adabiyotlar bilan ta'minlanayotgani hech kimga sir emas. Kuni kecha prezidentimiz 30-iyul Xalqlar do'stligi kuni munosabati bilan O'zbekiston xalqiga yo'llagan bayram tabrigida ham ko'p millatli xalqimiz bizning eng katta boyligimiz. Yurtimizdagi millatlar va konfessiyalar aro hamjihatlik barcha yutuq va marralarimizning mustahkam asosidir deya alohida e'tirof etdi. Shu mavzuda suhbatlash maqsadida studiyamizga O'zbekiston Tojik milliy madaniy markazi raisi Gulandom Subhonovani taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xushroq bo'ling. Avvalo bayramlar muborak bo'lsin. Rahmat katta. Albatta bugungi sana siz kabi ko'plab yurtdoshlarimiz uchun kutilgan sana desak aslo xato bo'lmaydi. Kuni kecha davlatimiz rahbarining farmoni bilan bir qator yurtdoshlarimiz davlat mukofotlariga ega bo'ldilar. Keling suhbatimizni sizning mana shu kayfiyat, bugungi kun kayfiyati va taassurotlaringiz bilan o'rtoqlashishdan boshlasak marhamat. Bemalol. Haqiqatan ham juda ham hayajonli kunlar bo'ldi. Mana 27-30 kunlari shu Xalqlar do'stligi kuniga bag'ishlangan juda katta tadbirlar o'tdi, festivallar o'tdi. Abadiy do'stlik, adabiy do'stlik degan temada yozuvchilar uyushmasida kitoblarni vistifikalari bo'ldi. Endi uchrashuvlar bo'ldi. Taassurotlar nihoyatda yuqori. Yildan yilga bilasizmi, shunaqangi biz bir o'sha 130 dan oshiq millat va elat vakillari yashaydigan bo'lsak, shunaqangi biz bir oila bo'layapmizki, har bayramlarda xuddi mana kechagiday juda chiroyli, juda yuqori saviyada o'tkazyapmiz. Albatta bizni eng to'lqinlantirgan, eng har doim kutiladigan o'sha muhtaram prezidentimizni O'zbekiston xalqiga shu xalqaro do'stlik kuni munosabati bilan yo'llagan tabriklari bo'ldi. Albatta boshidan bosh u tabrikda o'sha prezidentimizning mehri qandaydir bizlarga nisbatan yanada bir hurmati, shu hurmatimni bajo keltiraman deb boshlaganlari albatta bizni har doim qanaqadir bir yaxshi ishlashga, mas'uliyatga chorlaydi. Albatta o'sha satrlarda yuqorida aytganingizdek ana shu O'zbekistonimiz ravnaqini rivojlantirishda o'sha boyagi 16 dan oshiq diniy konfessiyalar 130 dan ortiq milliy 130 dan ortiq millat elatlar vakillari, do'stlik jamiyatlari va hokazo mana shularning hammasi o'sha O'zbekistonning muvaffaqiyatini, zafarlarini asosidir degan bir qandaydir bir satrlar borki, albatta bu o'sha biz ishlayotgan, biz mehnat qilayotgan barcha bitta oila bo'lib, bu albatta o'shaning hammasini e'tirofi deb men bilaman. Har yili mana do'stlik endi o'zi xalqlar do'stligi kuni o'zi faqat biz yurtimizda bor, boshqa hech bir mamlakatda bu yo'q. Lekin Birlashgan Millatlar Tashkilotining rezolyutsiyasiga asosan xalqaro do'stlik kuni bor butun jahonda, lekin alohida bir mamlakatda bizni mamlakatimizga o'xshagan e'tibor xalqlar do'stligiga ana shu xalqlar do'stlik kuni deb belgilanib, mana bilasiz qonun bilan mahkamlanib qo'yildi. Va har doim albatta har doim biz prezidentimizni e'tiborida, biz har doim qayerda bir chiqish bo'lsa, qayerda bir nima bo'lsa, ayniqsa mana saylov oldi uchrashuvlarida ham e'tirof etadilarki, O'zbekiston boy mamlakat, O'zbekiston resurslari ko'p, lekin bizning eng katta boyligimiz bu ko'p millatlik xalqimizda dedilar va yana davom ettirib aytadilarki, mana shu O'zbekistonni yagona vatanim deb mana shu yerda mehnat qilayotgan har bitta millat vakilini, har bitta millatdoshlarimizni barchasini biz ko'z qorachig'imizda saqlashimiz kerak deb degan so'zlari albatta bu o'sha bizni rahbarimizni umuman O'zbekiston xalqiga mana bekorga yangi konstitutsiyani ham muqaddimasida aytiladi, biz O'zbekistonning xalqi deb boshlanadi muqaddimada. Ana shuni barchasida albatta juda katta ma'no bor va buni barchasi bizni
yana da şu O'zbekistonimizni gullab yashashiga hissa qo'shishga da'vat qiladim. Gulanda opa, biroz oldin ta'kidladingiz, to'g'ri aytdingiz, xalqlar do'stligi kuni bizning yurtimizda keng tarzda nishonlanadi va aynan mana shu kun munosabati bilan xalqlar do'stligi festivali va uning doirasida xalqaro ilmiy amaliy konferensiyalar ham tashkil etilmoqda va nazarimda siz ham ushbu konferensiyalarda ishtirok etdingiz va aynan ushbu konferensiyaning bugungi kundagi ahamiyati naqadar muhim. Bilasiz, mana bu yil 3-chi yil bo'ladigan bo'lsa, konferensiyamizda nafaqat o'zimizni, masalan, olimlar, o'zimiz aytaylik, shu faollar, balki juda ko'p mamlakatlardan ekspertlar kelishdi. Aytaylik, mana Xitoydan kelishdi, Portugaliyadan kelishdi, Turkmaniston, mana Tojikistondan ham bir 5 ekspert qatnashdi. Ularning rahbari bo'lib O'zbekiston-Tojikiston assotsiatsiyasi raisi Ilhom aka keldilar va 17 mamlakatdan ekspertlar qatnashdi. Albatta, bu mana shu o'zimizni xalqlar do'stligi kunini nufuz yanada oshib borayotganidan, unda shu dunyo miqyosidagi bizni O'zbekistonimizni e'tirof etish, ya'ni obro'sini oshib borayotganidan dalolat beradi. Ana onlayn tarzda juda katta-katta rahbarlar qatnashdi bu yerda. Albatta, biz ana shundan juda ko'p taklifda yana tushdi va bu o'tgan yilga nisbatan bu yildagi kengroq bo'lgani hammamizni albatta quvontiradi. Biz barchamiz juda faol qatnashdik, mana birgalikda mehmonlarimizni ko'rsatdik, O'zbekistonimizni juda katta qiziqish, bilasizmi? Mana aytaylik, qo'shnilarimiz ham bunaqa kunlar bo'lmagani va bizga havas bilan qaragani albatta bizni juda ham quvontiryapti. Mana buni bilasizmi, yana shunaqa bir tanimasi borki, ahamiyati biz yoshlarimiz ko'proq hozir bizga yaqinlashyapti. Yoshlarimiz. Mana bitta misol keltiraman. Kecha yaqinda 3 kunlik juda katta festival bo'ldi Jizzaxda. Bu festivalda Jizzaxda Samarqand, Sirdaryodan tashqari mehmonlardan Tojikistonning So'g'd va Qozog'istonning Turkiston viloyatlaridan ham mehmonlar bo'ldi. Bilasizmi, ana shu taassurotlarni ko'rsangiz hayron qolasiz. O'sha bizning texnoparklarini, bizning yoshlarimizni erishayotgan yutuqlarini shunaqa to'lqinlanib gapirib beryaptik. Albatta, faxrlanasiz-da bu narsalar bo'layotganidan. Havasimiz kelyapti. Biz ham mana shu xohlardiki, biz ham davlatimizda mana shunaqa mana bitta viloyatda bo'layotgan e'tibor bo'lsin degan, albatta bu aytganingizdek haqiqatan insonni xursand qiladi. Xursand qiladi, haqiqatan. Bular nomi bilan endi bevosita sizning faoliyatingizga ham to'xtalsak, O'zbekiston va Tojikiston ikki davlat o'rtasidagi o'sha qardosh xalqlar o'rtasidagi munosabatlar so'nggi yilda haqiqatda ham havas qilgudek rivojlandi, mustahkamlandi. Bu albatta har ikkala millat vakillarini xursand qiladi. Zero azaldan aytilgan bu ikki millat bir ariqdan suv ichuvchi, haqiqatda ham jondosh, qondosh millat, xalq sanalgan. Bugungi kunda O'zbek-Tojik milliy madaniy markazi faoliyati qanday yo'lga qo'yilmoqda? Qanday ishlar amalga oshirilyapti? Qanday yangiliklar bor? Rahmat, juda haligi nima savol berdingiz. Haqiqatan ham bizni o'zbek bilan tojikni ikki tilda gaplashadigan bitta xalq deydi. Chunki bizni urf-odatlarimiz, an'analarimiz hammasi bir xil, faqat ikki tilda gaplashamiz. Endi bevosita faoliyatimizga keladigan bo'lsak, hozir respublikamizda 10 ta viloyatda tojik milliy madaniy markazlari faoliyat ko'rsatyapti. Tumanlarimizda Surxondaryo viloyatida, Jizzax viloyatida milliy madaniy markazlarimiz faoliyat ko'rsatyapti. Albatta, ko'pchilik ana shu faoliyatimizdagi bo'layotgan ishlar bu nima desam orzu bo'lgan bir vaqtlar hammamiz uchun. Mana biroz o'sha sovuqlik bo'lib, keyin 2018-yilda muhtaram prezidentimiz tashrif buyurganlarda Tojikistonga, ham Tojikistonda axborot ommaviy vositalar, ham o'zimizda shunaqa bir fikrlar paydo bo'ldiki, bu tashrif asr orzusi edi degan. Chunki undagi tuzilgan shartnomalar, bordi keldilar, hamkorlik albatta ikki xalqni juda ham ko'tarki ruhda va juda katta bir voqea bo'ldi desam adashmayman. Chunki e'tibor bersangiz, to'g'risi ana shu muhtaram prezidentimiz ilk bor faoliyatlarini boshlaganlarida ana shu O'rta Osiyo mamlakatlariga juda katta e'tibor berdilar. Eslasangiz, aytdilarki, biz O'rta Osiyo mamlakatlari bilan raqobat emas, balki biz hamkorlikda ishlashimiz kerak deb. Aynan birinchi chegaralar ochilgan paytdagi xalqni hayajonini, xalqni xursandchiligini ko'rsangiz, hattoki mana shu Begobodda Oybek nimasini ochgan paytida punktini o'sha yerda shunaqa bir nimalar eshitildiki, xalq orasida mana avvalo duo boshdan oxirigacha duoda, keyin aytdilarki, endi
biz o'ylamovdik mashaqa bolachaqamiz bilan bunaqa ko'rishamiz. Mana ariq bo'lsa, ariqni buyog'i Tojikiston, buyog'i O'zbekiston bo'lsa, endi qiyomatda uchrashamizmikin degan xayollarga boruvdik degan o'sha bobolarni gaplarini eshitib o'zimiz ham to'g'risi hozirgacha eslasam hayajonimni o'zimni to'xtata olmayman. Haqiqatan. Endi mana ikkinchi bir yaxshi bir shu prezidentimiz yana o'zlarini tashabbuslari bilan fuqarolik masalasi yechildiki. Mana minglab eng muhimi. Eng muhimi albatta. 20-25 yil O'zbekistonda yashab, O'zbekistonda o'sha bolachaqalik bo'lib, istiqomat qilib. Lekin istiqomat qilib bir xil joylarda ayniqsa saylov paytida kamistilgan bo'lib yurgan mana bitta o'sha onaxonni meni yana o'sha Begovat tarafdan esimga tushdi. Aytadilarki, mana shunda ushlab olganlar pasportni yuraklariga bosib aytadilarki, men 25 yil tadbirkorlik qilyapman. 25 tadbirkorman. Lekin shu davr ichida men fuqarolik yo'q edi. Hamma saylov bo'lsa kiyini bolachaqasini bayram qilib saylovga borib keladi. Bizlar qandaydir bir kamistilgandek bo'lib o'tirardik bunday uyimizda. Mana endi men shu fuqarolik pasportini oldim. Ertaga Xudo xolasa oilam bilan birinchilar qatorida borib o'zim tanlagan nomzodga ovoz beraman degan. Ikkinchi eng meni to'lqinlantirgan narsa u opani ham va meni ham aytdilarki, endi meni onam bilan otam qarindoshlarim uyimga keladigan bo'ldi bemalol. Bilasizmi, buni shunchaki o'tkaza olmaysiz-da o'zingizdan. Albatta shu gapirayapti-yu, to'g'risi odamni ko'zlarida yosh oralaydi. Mana shularni shu imkoniyatlarni yaratib bugun mana Tojikiston bilan O'zbekiston o'rtasidagi muloqotlar, bilasizmi, juda yuqori saviyada. Mana muhtaram Imomali Rahmon keldi, prezidenti. Endi bilasizmi, mana bunaqa o'zi bizning prezidentimizni nima desam sizga bu e'tiborlari shunchaki biz masalan Ko'ksaroy qarorgohini faqat nimandan ko'rardik. Ekran orqali ko'rardik. Endi bu safar prezident kelganlarda bevosita bizni o'sha qarorgohga chaqirib, biz bilan qariyb 1 soatga yaqin suhbat bo'ldi. Jarayonda ishtirok etdik. Bilasizmi, o'sha paytida hayajon bilan ayniqsa shu Imomali Rahmon umuman aytdilarki, o'zbek bilan tojikni mana shuncha yaqinlashishiga, shuncha yaqin bo'lishiga hattoki xalqaro tashkilotlar ham ishongan emas edi. Mana ko'rib turibsizlar dedi. Endi mana buni shu O'zbekiston bilan Tojikistonning o'rtasidagi hamkorlik, O'zbekiston Tojikiston o'rtasidagi mana muloqotlar bugunga erishilayotgan zafarlar bu mana muhtaram prezident, mana birodarim Shavkat Miromonovich bo'ladi, ham me'mori, ham arxitektori deb o'sha yerda e'tirof etdilar. Albatta biz o'zimizni nimamiz yana bir nima deganiga faxrga to'ldik desam ham bo'ladi. Endi bu juda katta e'tirof, bilasizmi? O'sha bu bitta rahbarni, katta rahbarni masalan bizda bo'layotgan va u ikkala mamlakatni birlashtirib shu darajaga kelayotgan paytini e'tirofi albatta bizni yana faxrga to'ldiradi va ana shu kuni yana bitta juda katta rezolyutsiya imzolandiki, bu ham bo'lsa O'zbekiston bilan Tojikiston o'rtasida abadiy do'stlik rezolyutsiyasi. Mana undan keyin ko'ryapsiz, mana biz kasalxonalar bemor ochdik, bolalar bog'chalari ochib berdik. Hozir mana Akfa Medline'da katta yana bitta qurilish bo'layapti deb ko'ramiz. Undan keyin mana Zarafshondagi gaz qurilishlari va hokazo juda ikki xalq uchun qandaydir bir, bilasizmi, bir rohatlanarlik tadbirlar o'sha kunlar, manfaatli, foydali tadbirlar imzolandiki. Undan keyingi mana bor aka, yaqinda mana e'tibor bergan bo'lsangiz, bir guruh jurnalistlarimiz borib keldi. Ha, albatta. Tojikistonga borib kelishdi. Safarda bo'lishdi. Ular bizga kelishyapti. Va bir guruh oliy o'quv yurtlarimiz rektorlari bordilar. Eslasangiz. Va biz shunchalik bir haqiqatan yaqinlashdikki, mana yaqinda biz Mehrnoma degan bitta kitob chop etdik. Mehrnoma kitobi bu o'sha biz Oliy Majlis qoshidagi fondni grantini yutib, Jizzax viloyati Tojik milliy madaniy markazi Mehrnoma kitobida biz Xo'jandga borib buni taqdimnomasini o'tkazib keldik va tojikistonlik birodarlarimiz kelib, mana Yangiobodda, o'sha Tojikiston yaqin Forishda, Jizzaxda o'tkazdilar. Endi erda Mehrnoma kitobida 18 ta bizni o'zimizni yurtdoshlarimiz Tojikistonda yashaydigan o'zbek millatiga mansub shoir yozuvchilarimiz asarlari va 18 ta
bu özümüzde Tojik milletiga mansub shoir yozuvchilarining asarlari jamlangan. Albatta bu kitobning taqdimoti juda katta nima deydi, rezonans oldi Tojikistonda, ommaviy axborot vositalarida, gazetalarda chop etildi. Bu ham albatta bizni yaqinlashtiradigan bitta omil bo'ldi deb hisoblayman. Undan tashqari biz ana shu respublikamiz bo'yicha mana chusti biz Sotim Ulug'zodani 110-ligini o'tkazdik. Juda katta tadbir bo'ldi. Chunki u kishi o'zimizda shu Namanganda tug'ilib, undan keyin o'sha yerda mana pedagogchilikni bitirib, keyin oliy o'quvchilarni bitirib, keyin Moskvada va boshqa joylarda ishlagan, lekin asosi o'sha bizni hamyurtimiz tojik millatiga mansub. Yana Shahrisabzda biz akademigimizni o'tkazdik tadbirlarni va Samarqandda ko'p marta o'tkazamiz tadbirlarni. Yerda ko'proq imkoniyat bor o'tkazishga. İşlerimiz, iş jarayonimiz mana shunaqa nima deydi, do'stlik ko'priklarini yanada yaqinlashtirish va o'zimizda yashayotgan tojik millatiga mansub xalqimiz endi bizga masalan yaratilgan sharoitlarni aytiladigan bo'lsak, biz hammamizda masalan joyimiz bor. Bütün texnika bilan, liboslar bilan davlatimiz tomonidan biz ta'minlanganmiz. Hech qanaqa bu yerda hammasi qanaqadir e'tibor nafaqat bizga, barcha shu yashaydigan millatlarga e'tibor juda ham katta. Bilasiz, mana shu O'zbekiston umumiy uyimiz deymiz. Bu allaqachon bir shunchalik biz yaqinlashtirdiki, biz hozir buranda tadbir o'tkazadigan bo'lsak, albatta bir-birimizga qarashamiz. Mana o'tgan yili 7-ta milliy madaniy markazlarni yubileylari bo'lib o'tdi. Mana aytaylik Qozog'iston milliy madaniy markazining 20 yilligi, Turkmaniston, Qirg'iziston, boshqirlarni va hokazo hammamiz bir oila bo'lib, kim o'sha o'zini tajribasi bilan, kim nima deydiligi san'atkorlar bilan unda ham konferensiyalar bo'ldi, qatnashib juda bir yaxshi bir tadbirlar. Bular hammasi albatta bizni yanada yaqinlashtiradi hammamizni. Bulan opa, suhbat jarayonida shu narsa bir xulosa sifatida kelyaptiki, bugun davlatimiz rahbarining olib borayotgan siyosati, qat'iyatini nafaqat o'sha tojik davlat rahbari, balki ko'plab dunyo hamjamiyatining rahbarlari ham tan olishyapti. Buni bemalol aytishimiz mumkin, o'sha Turkiya Respublikasi rahbari, Xitoy Xalq Respublikasi raisi yoki bo'lmasa Arab davlatlarining rahbarlari ham bugun davlatimiz rahbariga bo'lgan o'sha qat'iyatiga, uni olib borayotgan siyosatiga hurmati juda ham cheksiz ekanligini biz guvoh bo'lib turibmiz, ko'ryapmiz, jarayonlar buni ko'rsatib boryapti. Shu o'rinda sir emas, biroz oldin suhbat avvalda aytgan bizning yurtimizda 130dan ortiq millat va elatlar bugun tinch, totuv, ahli noq bo'lib yashayapti va shu yurt ravnaqi uchun harakat qilishyapti-da. Bugun biroz oldin aytdingiz, o'sha boshqa millat madaniy markazlarida ham tadbirlar bo'lib o'tyapti dedingiz va boshqa millat madaniy markazlari bilan hamkorliklar qanday yo'lga qo'yilgan? Ular bilan olib borilayotgan ishlar jarayonida qanday o'rganishlar amalga oshirilyapti? Bilasizmi, siz hozir dunyo miqyosidagi prezidentimizni e'tirofini gapirib berdingiz. Menda bitta esimda qolgan nafaqat aytaylik o'sha bizga qardosh bo'lgan turk mamlakatini rahbari, balki Amerika Qo'shma Shtatlarining rahbari maktub yuborganlar prezidentimizga. Diplomatik munosabatlarimiz 30 yillikka boshlangan. Ana shu yerda ham mana shu millatlararo munosabatlariga bizni prezidentimizni olib borayotgan siyosatiga juda katta baho bergan. Aytadilarki, O'zbekistonni ravnaqini yo'lida juda katta ishlarni olib boryapsiz. Bu maqtovga sazovor albatta. Shu bilan birga siz Markaziy Osiyoda olib borayotgan, Markaziy Osiyoni birlashtirganingiz 5 ta mamlakat. Bu bundagi sizni mehnatingiz men alohida e'tirof etmoqchiman dedilar. Endi albatta bu eng rivojlangan mamlakatning rahbarini e'tirofi shu O'zbekistonimiz nufuzini yanada oshgandan dalolat beradi. Shu bilan birga mana biz yuqorida aytdingiz, haqiqatan ham milliy madaniy markazlar ana shu oxirgi 6 yilda shunchalik biz jislashdiki, buni oldin orzu qilsak bo'lardi. Mana viloyatda ishlagan paytimda bitta narsa hozir mana yodimga keldi. Milliy madaniy markazlar ikki holatda esga olinardi. Birinchisi Navruz bayramida o'sha umumiy dasturxonlar yozilganda biz dasturxon qilardik, qildirardik taomlar va o'sha
ansambllarning ishtiroki bo'lardi. Ikkinchisi mustaqillik bayramida xuddi shunday. Albatta. Hozir mana ko'ring, har bitta tadbir o'tmasin, albatta biz ishtirokimiz bor. U tumanda bo'lsin, u viloyatda bo'lsin, u respublikada bo'lsin, biz har doim prezidentimiz yonlaridamiz. Masalan, o'sha faoliyatlaringiz ham kengaydi. Faoliyatimiz ham kengaydi. Uchrashuvlarda masalan, bilasiz, mana uchrashuvlarda ham mana kecha Toshkentda bo'lgan uchrashuvda men shu narsaga amin bo'ldimki, bilasizmi, mana shu 2 soatdan ortiq davomida dasturlarni gapirib berayotgan paytlarida albatta uni ichida milliy madaniy markazlarni rivojlantirish, bundan keyin ham ahamiyat berish bilan birga, bilasizmi, mana shu dasturda shunchalik qandaydir bir asoslanganki, xuddi bilasizmi, vot iğne bilan quduq qazigan darajada shu o'zlarining fikrlarini aytayaptilar. Shu aytaylik, o'sha velosipedni yo'lakchasidan boshlab sun'iy ko'lgacha va undan tashqari masalan ommaviy axborot vositalariga nima qilishimiz kerak? Maqomga qanday e'tibor berishimiz kerak? Rejissuraga qanday, teatrga qanday e'tibor berishimiz kerak? Mana Botir Zokirov nomidagi davlat nimasini ham ta'sis etamiz degan ana shu takliflarni barchasi albatta hammamizni ana shu yurtboshimizni o'sha 7 yilga mo'ljallangan yangi dasturlarini qanchalik oqilona odilona tuzilganidan va buni zamirida qanaqa katta mehnat yotganidan biz his qilyapmiz va qo'limizdan kelguncha ana shu nima deydi dasturlarga bo'layotgan o'zgarishlarga shu jonajon O'zbekistonimizning ravnaqiga o'zimizni hissamizni qo'shsak deymiz. Albatta. Bu jarayon har birimiz uchun yuksak bir mas'uliyatni taqdim etadi. Hozir siz mustaqillik haqida yaxshi gap aytdingiz. Tez fursatda, tez kunlarda biz mustaqilligimizni keng nishonlash baxtiga muyassar bo'lamiz va albatta mana shunday keng ko'lamli bayram tantanalari yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shiori ostida o'tkazilishi belgilab o'tildi va bu borada prezident qarori ham e'lon qilindi. Endi o'z-o'zidan savol tug'iladi. Milliy madaniy markazlar ushbu bizning milliy bayramimizni qanchalik kutib olishga tayyor va tayyorgarlik jarayonlari qanday kechyapti, shular haqida to'xtalsangiz. Mana 2 kun oldin chiqdi bu qaror, albatta biz yig'ilib o'zimizni faollarimiz bilan hamma bo'ladigan tadbirlarni belgilab olganmiz. Bilasizmi, bu bayram hozir masalan o'zim ham mana Sirdaryoda ona-otam turadigan joyda mahalladan boshlaydigan agar bo'lsam, mahallada hozirning o'zida tayyorgarliklar juda yuqori saviyada bo'lyapti. Bilasizmi, o'sha ta'mirlash ishlari, yordam berish ishlari nimalarga keyin kimni qanday qilib biz borib xabar olamiz? Aytaylik, o'sha onaxonlarimiz bor, uyda o'tirgan yoki bo'lmasam biroz imkoniyati cheklangan farzandlarimiz bor, ularimiz bor. Bularni hammasini biz o'zimiz faollarimizdan kelishib olganmiz. Chunki biz ko'chaga chiqib bayram qila olmaymiz. Endi onaxonlarimiz ular masalan o'sha uylarda bo'lsa ham o'sha tabriklarni qabul qiladilar. Albatta bu masalada ham prezidentimiz har doim bizdan ilgari qandaydir choralarni ko'rishadi. Biz mana o'zim turadigan qishloqda ukrainalik 98 yoshlik Shvitko degan ukrainalik inson bor. 98 ga kirgandi. Bilasizmi, har safar albatta ularni oldida o'sha yoshlarimiz, maktab o'quvchilari qator turadi, uni u kishini tabriklagani keladiganlarni soni yo'q. 98 yashar urush va qatnashchisi va ko'p yillar o'zimizni shu transport sohasida mehnat qilgan. Bu bayram albatta endi juda umumxalq bayram bo'ladi. Haqiqatan ham tayyorgarliklarimiz juda yaxshi, butun mahalladan tortib bu yog'i mana tumandagi faollarimiz, viloyatlardagi faollarimiz, o'sha o'zimizni faktor ansambllarimiz bor. Mana kecha kuni kecha bilasizmi 90 ga kirgan bizni oldin cho'pon bo'lib ishlagan bir onaxonimiz do'stlik ordeni oldilar. Bilasizmi, o'sha o'tirgan joylarda shunchalik to'lqinlanib gapiryaptilarki, mana televizorda ham chiqdilar, men oddiy bir cho'ponni mehnati bir bilasizmi, bu Jizzax viloyatining eng chekka qishlog'ida joylashgan. Shu eng o'sha shunaqa meni mehnatimni taqdirlab mana shunday katta mukofot bergani uchun deb endi u kishi duo qilyaptilar va aytyaptilarki, shu bizni O'zbekistonimizni yashnayotgani deydi, gullayotgani mana shu eng uzoq Uxum qishlog'ida ham bilinadi. Chunki hech qachon bo'lmagan mana bizni qishlog'imizda 12 ta mehmonxona, ya'ni chet mamlakatlarni kutib oladigan mehmonxona paydo bo'ldi. Qachon bordiki, mana shu masalan yevropaliklar bemalol kelib biz bilan suhbatlashib, o'sha bizni nimalarimiz
yurtimizda joylashib, yoki fransuzlar kelib, yoki ruslar, yoki boshqa millat vakillari kelib, bu albatta hammamiz ham haqiqatan o'sha bu aytganimda asr orzusi, lekin bu bugun orzu emas bu. Bu real hayotda bu narsa bo'lyapti. Ana shundan xursand bo'lgan holda albatta biz kecha kunduz ana shu bo'layotgan, yaqinlashib kelayotgan mustaqillik bayramini ham Xudo xolasa yaxshi o'tkazamiz degan niyatdamiz. Albatta. Bizni qaysidir ma'noda qalbimizga eng yaqin bayram sanaladi. Biz hayajonlanadigan, vatanga bo'lgan muhabbatimizni, sadoqatimizni yuz ko'zimizda namoyon qildira oladigan haqiqatda ham eng buyuk bayramlardan biri bu mustaqillik bayramidir. Har gal mustaqillik yaqinlashaverganda o'sha vatanga bo'lgan muhabbatimizni, sevgimizni naqadar kuchli ekanligini his qilaveramizda. Bu jarayon vatanning tinchligida, obodligida, farovonligida, bugungi yorug' kunlarga yetib kelganda haqiqatda ham qadrga yetishimiz kerakligini anglatadi. Bot-bot eslatadi. Shunday ekan, tinch yurtimizga aslo ko'zlar tegmasin. Gulandom opa, sizga shu o'rinda mazmunli suhbat uchun minnatdorlik bildiramiz. Ish faoliyatingizga muvaffaqiyatlar tilaymiz va albatta, siz faoliyat yuritayotgan, siz raislik qilayotgan madaniy markaz faoliyatiga kelajakda omadlar va zafarlar yor bo'lishini tilakdoshimiz. Tashrif uchun yana bir bor tashakkur. Yaqinlashib kelayotgan bugungi bayram va avvalo va yaqinlashib kelayotgan mustaqilligimizning o'sha 32 yilligi barcha-barchaga muborak bo'lsin. Va albatta yurtdoshlarimizni bizning nomimizdan ham samimiy qutlab qo'yasizlar. Albatta. Salomat bo'ling. Haqiqatan ham biz yaxshi ko'radigan tadbir bu bayram bu. Chin yurakdan tabriklayman. Mana kecha o'tgan bayram bilan ham, bugun yaqinlashib kelayotgan bayram bilan ham chin yurakimdan hammani tabriklayman. Biz albatta bular hammasi yana bizni jiftlashtiradi, yanada yangi zafarlarga chorlaydi. Va biz tayyormiz yaxshi ishlarga. Biz ham shu o'rinda 30-iyul Xalqlar do'stligi kuni munosabati bilan barcha hamkasblaringizni muborakbod etamiz va albatta bayramlar bardavom bo'lsin. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Hurmatli teletomoshabinlar, ayni daqiqalardagi suhbatdoshimiz O'zbekiston Tojik milliy madaniy markazi raisi Gulandom Subxonova bo'ldilar. Tashrif uchun alohida tashakkur. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. O'zbekiston 24 telekanali kuzatishda davom eting. Yana ko'rishamiz. Omon bo'ling.